İslam dinida tinchlik Alloh taolo tomonidan butun insoniyatga in'om etilgan ulug' ne'mat sifatida qadrlanadi. Ulamolar Qur'oni Karimning 50 dan ziyod surasidagi oyatlar mu'minlik, tinchlik va bag'rikenglik mavzulariga bag'ishlanganini e'tirof etadilar. Jumladan Qur'oni Karimda bayon qilinadiki, "Ey iymon keltirganlar, yoppasiga itoatga kirishingiz va shaytonning izidan ergashmangiz. Albatta, u sizlarga aniq, ochiq dushmandir." deya Baqara surasida marhamat qilgan. Tinchlikning ilohiy ne'mat ekani Nabiy alayhi salomning quyidagi hadislarida qayd etilgan. Allohdan afv va tinchlik, omonlikni so'ranglar. Chunki biror kishiga İmondan keyin tinchlik omonlikdan afzalroq ne'mat berilgan emas. Sunan Tirmiziy rivoyat qilgan. Qayerda tinchlik, osoyishtalik bo'lsa, o'sha joyda har sohada taraqqiyot va farovonlik bo'ladi. Bugungi globallashuv jarayonlari tobora shiddat bilan odimlayotgan hozirgi davr barchamizdan yurt taraqqiyoti, jamiyatimizning ertasi uchun qayg'urishni tinch va osoyishta hayotimizga rahna solmoqchi bo'layotgan turli tahdidlarga qarshi birgalikda kurashishni taqozo qiladi. Tinch va osoyishta hayot, barqarorlik o'z-o'zidan bo'lmaydi. Buning uchun barchamiz shu aziz vatanni ardoqlashimiz, osoyishtalikni asrab avaylashimiz, fidoiylik ko'rsatishimiz lozimdir. Shuni ta'kidlash lozimki, dinimizning tinchlikka bo'lgan e'tibori nechog'lik katta bo'lsa, bag'rikenglik uning negizidir. Inson o'zidagi ne'matning qadrini uning ustida mulohaza yuritish, shu ne'matdan o'zgalar ham bahramand yoki bebahra ekanligini o'ylab ko'rish bilan bo'ladi. Bu esa yanada ko'proq Allohga shukr qilishga undaydi. Ne'matning bardavom bo'lishi uning shukri ado etilishiga bog'liqdir. Ne'matning salmog'iga qarab shukr ham har xil bo'ladi. Ba'zi ne'matlarning shukri tilda alhamdulillah deyish bilan ado bo'lsa, boshqa xil ne'matlar ham borki, ularning shukrini amaliy tarzdagina ado etish mumkin. Tinchlik ana shunday amaliy shukr talab qiladigan ne'matdir. Bu ne'matning shukrini ado etish barchaning zimmasidagi farzdir. Keksalar tinchlikning mustahkamligini so'rab duo qilishlari, o'rta yoshlilar o'zlarining halol mehnatlari, halol kasb-korlari bilan, yoshlar esa uni, ya'ni tinchlikni asrash va qadriga yetish borasida astoydil ilm olishga harakat qilmoqliklari bilan bu ne'matning shukrini ado etgan bo'ladilar. Aksincha, xalq orasida buzg'unchilik g'oyalarini tarqatish orqali beqarorlik keltirib chiqarish esa tinchlik va xotirjamlikni izdan chiqaradi. Islom ta'limotida aholi osuda hayot kechirib turgan jamiyatda halovat va tinchlikka rahna soladigan har qanday fitna harakatlari odamlarning qonini to'kishdan ham og'ir gunoh sanaladi. Sizlardan faqat zolimlargagina xos bo'lmagan, balki hammalaringizga ommaviy bo'ladigan fitna azobdan saqlaningiz va bilib qo'yingizki, Allohning jazosi qattiq zotdir deya Anfal surasida marhamat qilgan. Shunday ekan, azizlar, ota-bobolarimiz orzu qilgan bunday tinchlik va farovonlikni qadriga yetishimiz, uni shukrini ado etishimiz zarurdir. Shunda Alloh subhanahu va taolo bu ulug' ne'matlarini yanada ziyoda qiladi. İnşallah Teala.